Latiya'daki Taliban Mansuri kurordusu hava hücumları nişanıya alındı. Bamiyanda kar yağışı, dehkanlar ve çarvadarlar zarar görgen. Mehdi Mücahid ve İslami İmarat arasında sözleşmeler, Sançorak ve Balxob tumanları harbi halat özüge olgen. Va Jamhur Rais Erdo'g'on Ingliston bosh vaziri Jonson bilan so'zlashdi. Siz o'zbekcha xabarlarni Turon sesidan tinglab tomosha qilmoqdasiz. Paktiyodagi Taliban Mansuri qulordusi havo hujumlari nishoniga olindi. Mahalliy manbalarning ma'lum qilishicha, uchuruvchisiz bir uchoq Paktiyo viloyatidagi 203 Mansuri qulordusini bombardimon qilgan. Manbaning ta'kidlashicha, hujum dushanba kuni ertalab soat 10 atrofida sodir bo'lgan. Manbaga ko'ra, uchoq havodan nazorat qilayotgan bo'lsa, unga qo'shinlar tomonidan munosabat bildirilgan. Uchoq ham Talibonga qarata o'q otgan, biroq qurbonlar haqida ma'lumot yo'q. Ayni paytda Paktiyo viloyatidagi Talibonga yaqin manbalarning ma'lum qilishicha, dron hududda patrullik qilgan va Taliban kuchlari tomonidan o'qqa tutilgan. So'nggi bir oyda uchuruvchisiz uchoqlarning havodan nazorat qilishi Logar viloyati aholisini ham xavotirga soldi. Faryobda suv toshqinlari bir kishi halok va moliy og'ir zarar yetkazgan. Faryobdagi mahalliy manbalarning aytishlaricha, ushbu viloyatning Almor, Qaysor, Gurzivon va Bilchiroq tumanlarida o'tgan kecha yuz bergan suv toshqini natijasida bir kishi halok bo'lib va mazkur tumanlar dehqonlari va bog'dorlariga og'ir moliy zarar yetkazgan. Faryob mahalliy manbalarining aytishicha, suv toshqinlari bois Bilchiroq tumani bir yashovchisi halok bo'lib va dastlabki ma'lumotlar asosida Almor, Qaysor, Gurzivon va Bilchiroq tumanlarida dehqonlarning qarib 1000 samarali daraxt va 100 xirmon bug'doyi yo'q bo'lgan. Aytish kerakki, mamlakat qator viloyatlari, jumladan shimoliy viloyatlarda o'tgan kun va bugungi bo'ron va suv toshqinlari oqibatida qator kishilar qurbon bo'lib va oddiy aholiga moliy og'ir zarar yetkazdi. Uslo majmua yig'inida Afg'oniston vaziyati bahsga olinishi kutiladi. Uslo yillik majmua yig'ini bugun seshanba 31 javzo boshlanadi va erta chorshanba davom topishi kutiladi. Uslo yig'inidan asli maqsad mojarolar va sulh muzokaralariga vositachilik qilishdir, ke Norvey poytaxtida o'tkaziladi. Norvey tashqi ishlar vazirligi bir bayonot tarqatib aytishicha, ushbu yig'inda O'rta Osiyo, Ukraina, Afg'oniston, Yaman, Venezuela, Etiopiya va notinch boshqa mintaqa mamlakatlaridagi vaziyat bahsga olinadi. Bayonot asosida dunyo bo'ylab mojarolarga vositachilik qiluvchi yuqori darajada qaror oluvchilar va sulh jarayoni o'yinchilaridan qarib 100 kishi to'planib, sulh va mojarolariga oid diplomatik tajribalarini sharh qilishlari mumkin. 2022 yil Uslo majmua yig'inida sulh muzokaralariga yechim yo'l topish muhokama qilinadi. Ushbu majmua har yili Norvey poytaxtida yo'lga qo'yiladi va bu yil mazkur majmuaning 18-chi yig'ini o'tkazilishi. Bamiyonda qor yog'ishi, dehqonlar va chorvadorlar zarar ko'rgan. Bamiyon yashovchilaridan bir qatori bahor mavsumi yakunida ushbu viloyatda qor yoqqanidan xabar beradilar. Bugun seshanba 31 javzo Bamiyon viloyati markaziga qarashli Xulinkosh, Sartkoni, Sarohangaron va mazkur viloyatning Sheybar tumani hududlarida qarashli Darakolur mantiqalarida qor yoqqan. Ayni paytda Bamiyondagi dehqonlar va chorvadorlardan qatorining aytishlaricha, ko'klam mavsumi yakunida qor yog'ishi ularning ekinzor va chorvalariga zarar yetkazgan. Mamlakatning markazida joylashgan Bamiyon tog'li va sovuq viloyatlaridan sanaladi. Bugungi qor Ko'bobo yaqinidagi qishloqlarda yog'di. Mehdi Mücahid va Islomiy Imorat orasida so'zlashuvlar, Sançorak va Balxob tumanlari harbiy holat o'ziga olgan. Sarpul viloyatining Balxob tumanidagi manbalarning aytishicha, Sarpul viloyatida Islomiy Imorat Hazora Tabor qo'mondoni Mehdi Mücahid bilan Islomiy Imorat orasida yo'lga qo'yilgan necha davr uchrashuvlardan hozirgacha bir natija qo'lga kelmagan.
Manbaga ko'ra, uchrashuvlarning yangi davri bugun seshanba 31 javzo boshlanishiga qaror olingan. Manbaning ko'paytirishicha, bu to'g'rida sayyoh harakatlarning davomi bor va islomiy imorat qarshiliklarga chek qo'yish maqsadida talash qilmoqda. Shunday bir holda Sarpul viloyati Sanchorak va Balxob tumanlari yashovchilaridan qatorining aytishlaricha, ushbu ikki tuman harbiy holatni o'ziga olgan. Yashovchilarga ko'ra, uchrashuvlar bir natijaga yetishmagani suratda ikki tomon orasida urush yuz berishi mumkin. Balxobda hozirgi vaziyat xavotirli. Mehdi Mujohid va Islomiy Imorat tomonidan muxolif jabhalar bir-biriga qarshi kurash uchun tayyorgarlik olayotgani aytiladi. Mahalliy yashovchilaridan birining aytishicha, Balxobda hozirgi vaziyatning o'zgarmagani va ikki tomon orasida uchrashuvlar uchun zamina faroham bo'lmagan suratda Afg'oniston yana bir marta ichki urushlar tomon harakat qiladi. Unga ko'ra, hozir esa Balxob tumaniga kelib ketish qiyin bo'lgan va ikki tomon qamrovidagi mantiqalarga amniyatli qonun qoidalarini vaza qilganlar. Shuningdek, Balxobga Islomiy Imorat hay'atlarining ketib kelishi natijasiz yakunlangan. Shunday bir holatda Sarpul viloyatining qavm buyuklaridan qatori Balxob tumanidagi hozirgi vaziyat xususida xavotirdalar. Qavm buyuklariga ko'ra, qadimiy do'stlar va hozirgi dushmanlar hisoblangan Mehdi Mujohid bilan Islomiy Imorat orasidagi qarshilik jiddiy bir shaklda ko'paygandir. Mehdi Mujohid bilan Islomiy Imorat orasidagi qarshilik Bomiyonda ijod bo'lib, Basarpulning Balxob tumanida dushmanlikka o'zgardi. Hozir esa ikki tomon turli viloyatlarda bir-biriga qarshi kuch jazb qilmoqda. Hozir esa Sanchorak tumanida Islomiy Imorat tomonidan yuzlarcha jangari va shuningdek Balxob tumanida Mehdi Mujohid tomonidan yuzlarcha jangari omada bosh bir shaklda qaror topganlar va Mudofaa vazirligining qator tek ucharlari ham ushbu viloyat markaziga kirgan. Ma'lumotlar asosida harbiy kuchlarning tayyorlangani yonida bugun esa ikki tomon otishmadan hozirgi vaziyatning yakunlanishi uchun suhbat qilish xususida bir hay'at tasdiqlandi. Panserda Tolibon tinch aholidan birini otib o'ldirdi. Panser viloyatidagi mahalliy manbalarga ko'ra, Tolibon viloyatda bir fuqaroni hibsga olib, keyin otib o'ldirgan. Voqea 21-jun seshanba kuni tushdan oldin Xinch tumanidagi Pavot qishlog'ida sodir bo'lgan. Manbalarga ko'ra, Fayzullo ismli o'ldirilgan shaxs Zamarrud tog'laridan uyiga qaytayotganida Tolibon tomonidan qo'lga olingan, so'ngra yo'l chetida otib o'ldirilgan. Manbalarda bu odam Zamarrud konida og'ir mehnat bilan shug'ullangani va hech qanday shaxs yoki guruhga aloqasi bo'lmagani aytiladi. Tolibon hozircha izoh bermagan. Tolibon bundan oldin Panjsherda tinch aholini qarshilik jabhasiga hamkorlik qilish ayblovi bilan hibsga olib, qiynoqqa solib va otib o'ldirilayotgan. Jamhur rais Erdo'g'on Ingliston bosh vaziri Johnson bilan so'zlashdi. Ushbu suhbat telefon orqali bo'lib o'tdi. Turkiya Jamhuriyati Jamhur raisi Rajab Tayyip Erdo'g'on telefon orqali Ingliston bosh vaziri Boris Johnson bilan so'zlashdi. Jamhur raislik irtibotlar boshqarmasi tomonidan berilgan bayonotda Jamhur rais Erdo'g'onning telefon orqali Ingliston bosh vaziri Johnson bilan so'zlashganligi bildirildi. Suhbatda mudofaa sanoisi bo'yicha hamkorlik doxil Turkiya bilan Britaniya o'rtasidagi munosabatlar va 24-fevralidan beri davom etib kelayotgan Rossiya-Ukraina urushi kabi mintaqa miqyosidagi masalalar borasida bahs etildi. Jamhur raisi Erdo'g'on suhbatda Ukrainadagi hububotning amin bir shaklda ushbu viloyatdan chiqarilishi uchun aniq yechim yo'l topilishi kerakligini Çin kemalari Japon hududlariga kirgan. Japon qirg'oq xavfsizlik kemalari mintaqani tark etishlari bo'yicha hushdorlar natijasida Çin kemalari mintaqani tark etdi. Çinga bog'liq qirg'oq xavfsizlik kemalari Sharqiy Çin dengizidagi bahsli Sikoku Urallari atrofidagi Japon hududi sulariga kirdi. Ikinobo eyalotining Naha mintaqasidagi 11 mintaqa qirg'oq xavfsizlik qarorgohiga ko'ra, Çinga bog'liq 2 qirg'oq xavfsizlik kemasi Japon milliy hududi sulariga kirgan. Kemalar Otsuri Uralning 20 km junub-g'arbiga yaqinlashib, Japon hududi sularini qamragan. Basli mintaqada Japon baliqchi kemalariga yondashdi. Japon qirg'oq xavfsizlik kemalarining mintaqani tark etishlari bo'yicha hushdorlar natijasida Çin kemalari mantiqlandi.